أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Biz Allah subhanahu wa ta'ala'nın pez ihsanı ve inayet eden Tefsirul Müyesser'in uzun dersimiz devam kan bulup Hicr suresi 16. ayet kip to'xtab qolgan edik. Shu yani uzun yo'la dersimizni davomlashtirishga tirishimiz. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين صدق الله العظيم. Ayet-i Kerim'den kısaca Uygur tercümesi. Biz asmanda burujlarni yarattık ve kuzatuvchilar uchun osmonni yulduzlar bilan bezdik. Her bir qo'g'landi shaytondan osmonni qo'g'didik. Lekin osmon xabarlarga o'g'irliqcha quloq solmoqchi bo'lgan shaytonni ro'shan oqar yulduz qo'g'lab yetidi. Ya'ni halok qiladi. Yer yuzini yeyib keng qildik. Onunğa tağlarını o'rnatdik. Yer yuzida har xil tekshi o'lchamlik o'simliklarni o'stirdik. Yer yuzida sizlar uchun va sizlar rizqini berolmaydiganlar, ya'ni xodimlar va hayvonlar uchun turmush lozimatliklarini yaratdik.
Ularning yemek-içmeklerini sizlar emas, biz yaratamiz. Qandaq narsa bo'lmasin, onun xazinesi, ya'ni xazinaning ochquchi bizning dargohimizdadir. Biz uni faqat ma'lum miqdorda tushiramiz. Biz yağmurni haydaydigan shamollarni avatdik. Biz bulutdan yağmur yağdırıp sizlarni sug'ardik. Sizlar hargiz uni saqlashga qodir emassizlar. Biz hammani tirildiramiz, hammani o'ldiramiz va hammaga varislik qilamiz. Biz sizlardan ilgari o'tganlarni haqiqatan bilamiz va keyin keldiganlarni haqiqatan bilamiz. Parvardigoring haqiqatan hisob elish va jazolash uchun ularni yig'di. Ular haqiqatan hikmat bilan ish qilg'uchidir, hammani bilg'uchidir. Shak shubhisizki biz inson, ya'ni Odam alayhissalomni qora loydan yasilib shaklga kirgizilgan cheksa jiranglaydigan quruq loydan yaratdik. Jinlar, ya'ni shaytonlar va ularning boshqa iblisni ilgari tutunsiz o't yolqinlardan yaratgan edik. Parvardigoring o'z vaqtida farishtalarga aytdi: "Men haqiqatan qor loydan yasilib shakl kirgizilgan cheksiz jiringlaydigan quruq loydan inson, ya'ni Odam alayhissalomni yarataman. Men uni to'liq yaratgan, ya'ni uni yaratib surat kirgizib a'zolari to'liq va mukammal inson holati keltirgan va uningga jon kirgizgan chig'imda sizlar uningga sajda qilinglar." Farishtalarning birmu ayrilib qolmay, hammasi Odam alayhissalomga sajda qildi. Faqat iblislar sajda qilishdan bosh tortdi. Xo'sh. وَلَقَدْ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا وَزَيَّنَّاهَا لِلنَّاظِرِينَ ومن أدلة قدرتنا أنا جعلنا في السماء الدنيا منازل للكواكب تنزل فيها، ويستدل بذلك على الطرقات والأوقات والخصب والجدب. وزيناها هذه السماء بالنجوم لمن ينظرون إليها ويتأملون فيعتبرون. Bizning qudrat ilohimizni ko'rsatadigan dalilning qatoridir. Cho'qim biz dunyoning osmonida nurg'un planetlarning o'rnini, yulduzlarni qildik. U yulduz ash o'rinlarga tushidi. U yulduzlar bilan yo'l talab qiladi. Yo'llarga va vaqtlarga va qachon mo'lchilik, qachon qachilik bo'ladigan mushunga o'xshash ishlar uchun dalil talab qilindi. Demak, bu yulduzlar bilan ham bu nim bo'ldi, ham qarg'alar uchun qarab shunga qudrat ilohini, Allohning mukammal kuch qudrat sohibi ekanligini tadabbur qiladiganlar uchun bir zinat. Va yana biriga bu yulduzningki vazifalari yo'lda, kechiliklarda, qorong'ularda, ayamelda minish jarayonida, karvonlar safar qilish jarayonida shundan bir yo'l tepib, buni azroq bir yo'riqlikqa erishish uchun nima qildik deydi. Va وَزَيَّنَّا السَّمَاءَ بِالنُّجُومِ. Biz bu osmonni, bu dunyoni osmoni uchun yulduzlar bilan bezadik, zinnatladik. Kimga? Mushuni bir qator bir tafakkur qiladiganlar uchun va taammul qilib o'zining aql nimasilancho nazarlan qaraydigan mushaq bir fikr yurgizganlar uchun. Ondan keyin buning oqibatida bundan bir ibrat, bir dars ola oladiganlar uchun. Yulduzni biz qanday qildik?
Dünyanın asmanida bir qancha yulduzlarning o'rnini qildik. Va hafizna samaa min kulli shaytonin marjumin matrudin min rahmatillah kay la yasila ilayha. Va yana bu dunyoning osmonicha har qanday qo'g'langan Allohning rahmatidan uzoq qilingan shaytondan saqladik. Unga yetib qolmasin uchun. Demak, bu yerda yulduzni Alloh subhanahu va taolo biriga zinat qildi. Yana birgacha buningga kechalarda yo'l mangdigan qorong'ularda safar qilgan karvonlar uchun bir nim qildi, buni bir yo'riqlik qildi. Üçüncü bu yıldızın vazifesi bir yerde nim bo'ldi desa, şeytan aleyhi la'nedincho bununla bunundan osmonni biz qo'g'diq deydi. Bununla şeytan şu bir-birisiga ustiga chiqib, xuddi bir maymun daraxt yepishgandek ustiga yepishib yurib, yuqori ko'k chiqirganda chiqib shu yerda ba'zi Allah subhanahu taoloninki farishtalarga bo'lgan ba'zi buyruq, avomir, navohiylarning o'ziga quloq solib, o'g'irlashga shuni o'rin ekan. Shuni yetib qolmasin uchun bu shayton alayhi la'naning o'zini shundancho osmonni qo'g'didik. Va hafiznaha min kulli shaytonir rojim. إلا من اختلس السمع من كلام أهل الملأ الأعلى في بعض الأوقات فأدركه ولحقه كوكب مضيء يحرقه. وقد يلقي الشيطان إلى وليه بعدما استرقه قبل أن يحرقه الشهاب. لكن لم bu yuqori ko'kdan osmon ahlidinden periştelerinki gap sözlerden yuşurun kulak salvaganlar bunundan mustasna. Bazı çağlarda periştelerinki gap sözlerine bazı yuşurun uğurlukça kulak sap kalganlar var şeytanlardan. Onu bu köydüğüçü yorukluk, yulduz onu koglap onu şu imkan vermeydi. Şundaq muhafazat qildigan qilib yaratdik bu yulduzlarni. Ba'zi vaqtda bu shaytonlar o'zininki nimsiga, yorellariga, o'zining insoniy shaytonlarga bu shayton qanday qiladi? Bu yo'riqlik yulduz uni nimni ko'ydirib, onunla uni surib yerdan qo'g'lashdan burun o'g'irlab olgan narsani, yushurun o'g'irlikcha anglab olgan narsani o'zini bildirib qo'ydi. Ba'zi bir shayton unga o'zining ba'zi valilari o'xsha, manda bir narsani deyishib oldi, palon vaqt o'g'il, pusan vaqt bo'ldi deb, ba'zi bir vaqtlarda shundoq bir gaplarni o'zining ba'zi shaytoniy odamlarga buni tashlaydi. Buni deb qo'ydi. Shuningdan, ashuna o'xshash ahvollardan biz bu shaytonni biz nima qildik? Yulduzlarni biz muhofazachi qildik deydi. والأرض مددناها متسعة وألقينا فيها جبالا تثبتها وأنبتنا فيها من كل أنواع النبات ما هو مقدر معلوم مما يحتاج إليه العباد. الزمن şundaq keng kuşada suzulgan naite azadlıkla yarattık. Bunun koçu bu zeminni yer katılımındaki bel partılgıç maddeler tevrit etmesinin için alaydı ya tevrep gidigan çoğun bir afet yüz vermesinin için zeminni müstehkem tutup durgan tağlarını kıldık. Bu zeminde okşaşmagan üsümlüklerini bunu yarattık, bunu östedik. Bendilerinin ihtiyacına layık kaldı. وجعلنا لكم فيها ما فيه تعيشون من الحرث ومن الماشية ومن أنواع المكاسب وغيرها وخلقنا لكم من الذرية والخدم والدواب ما تنتفعون به وليس رزقهم عليكم وإنما هو على الله رب العالمين تفضلا منه وتكرما. Sizler için bu zeminde çoğu ekin zarrak ve çarpay arxil. Bularni o'zini qildik. Sizlar uchun o zaminda
Muyundaq sizlar inonan yaşaydigan narsalarni o'zini qildik. Ziroatdan, hayvonotlardan iborat. Va nurg'un har xil hayotninki mashg'ulot, kasbi bo'ludin iborat. Sizlar uchun e, urug' avlod, xizmatchi va nurg'un chora paylarni sizlardan foydalangan narsalarni o'zi yaratdik xizmatda. Ham bularning rizqisining hammasi sizlarning gardiningiz emas. Bular sizlar uchun xizmat qiladi. Ammo uni rizqisi bizga. Biz uniki foydasi sizlarga, zini bizga degandek. Ularning rizqisi sizlarga emas. Bu cho'qim u rizq butun olamning parvardigori bo'lgan Allohga. Allohdan marhamat qilib yursin Alloh subhanahu va taolo ularga ularning rizqisini Janob Alloh o'zi berdi deydi. Hargiz ularning rizqi sizlarga emas. وما من شيء من منافع العباد إلا عندنا خزائنه من جميع الصنوف وما تنزله إلا وما ننزله إلا بمقدار محدد كما نشاء وكما نريد فالخزائن بيد الله يعطي من يشاء ويمنع من يشاء فبحسب رحمته الواسعة وحكمته البالغة. Yok, bu bir şey. Bundan bir narsa ki bendilerinin menfaatlerinin bir narsa yok ki. Lekin lan bo'lgan bo'lsa, bizdir o bendilerinin ki hazineleri. O bendilerinin ki mesela lekin lan bizning huzurumuz bizde. Yani o bendilerinin ki paydası. Her xil türlerden bo'lgan onunki nemizcha o fakat bizde. Biz o paydalarning o'zini ya'ni rizqdan iborat, nurg'un yaxshiliklardan iborat, arzaq, xayratdan iborat. Bu faqat bizda. Tushunmaymiz biz bu xildagi bu xil xazinalarning o'zini, ya'ni arzaq, xayrat bularning o'zini lekinlamchu biz xohlagan o'xshash o'zimiz xohlagan, o'zimiz iroda qilgandek belgilangan miqdorda tushiramiz. Bu xazinelerin hemmisi Allah'ın koluda. Allah halk adamı birip, halk adamı için onu çeklep koydu. Özünün keng rahmeti ve onun yeterlik hikmetiye binaen. ولو وأرسلنا الرياح وسخرناها تلقح السحاب فيدر بالماء ويمطر وتلقح الشجر فيتفتح عن أوراقه وأكمامه وتحمل المطر والخير والنفع فأنزلنا من السماء ماء أعددناه لشرابكم وأرضكم ومواشيكم وما أنتم بقادرين على خزنه وادخاره ولكن نحفظه لكم رحمة بكم وإحسانا إليكم. Biz şamalını evettik. Biz şamalını çok boysundurup verdik. Bu şamal bulutlarını çanglaştırdı. Şamallan bulut çıksa çanlaşıdı. Şundan bu su ile bu bulutçu lıgıl başlaydı. Şundan bu bulut yağmur çırpırdı. Ve bu şamalını biz qandaq qilib bu bulut yana bu şamalına biz şamalını bulutni çanglaştırışına ettik. Onu yağmur tushirish maqsadda. Yani biz bu şamalni etdik. Nima uchun? Dal daraxtlarni bir urug'lash urug'lashtirib changlashtirib uchun shoxni shoxga urib mayda bir shamollatyapti. Shuning bilan buningki yopirmoqlardan uni g'unchilar ichidan nima chechak bu echilib nima qilishga boshlaydi. Chechilishga boshlaydi, echilishga boshlaydi. Va bu shamolchu qanday qiladi deganda bu shamol yomg'ir va nurg'un yaxshi va nurg'un foyda manfaatlarni o'z ichiga olgan shundoq bir nimani shamolni biz avatimiz. Bu bulutdan biz sizlar ichish uchun
Sizlerning ziraatınla, çağrı paylarınla, şunu soğuruş için, kandırış için, tayyakan sunu hem düşedik biz. Sizler o sunun uzunçu herkes onu ambarlashtirib ko'l barajida bir narsaga ya uni biz zapas qilish qodir emas. Agar uni biz tushirib bermasak, u narsani quruq qoladi. O'sha ko'l nimalar u boshqa qilib qoladi bu. Sizlar uni tushirish qodir emas. Biz shunaqa avatdik. Lekin biz ularni sizlar uchun sizlarga rahmat qilib, sizlarga ehson qilib, biz saqlab turamiz u suvni sizlar uchun, ichinglar uchun, sizlarni zabt ziroat yaxshi ishlaringlar uchun, sizlarga xizmat qilayotgan shu nima uchun hayvon chorpaylar uchun biz uni zapas qilib saqlab turamiz. Va inna lanahnu nuhyi man kana ميتا بخلقه من العدم ونميت من كان حيا بعد انقضاء أجله ونحن الوارثون الأرض ومن عليها. وتشكم biz elbette ülükne ülük olan kişinin özünü tirildirimiz. Onu yoktan bar kılışlan, yoktan yaratış bilen ülükni tirildirimiz. Ve o tirikning ecil tugandan keyin qandaqni biz bu jonliq kishilarimizni ham jinni olamiz biz. Biz olsak zimin va zimin ustidagi barliq narsaning merosxo'ri biz vaqtda uningcha oqibat biz qaytadi. Hammasi bizning. Faqat bir inson hamda belki voy ma yanchig'lik narsa, mening ma banklik narsa, mening deyildi, ammo majozen bu. Haqiqatda buningki mening deyish, buningki egillik huquqi. Alloh qaytadi bu. وَلَقَدْ عَلِمْنَا مَنْ هَلَكَ مِنْكُمْ مِنْ لَدُنْ آدَمَ وَمَنْ هُوَ حَيٌّ وَمَنْ سَيَأْتِي إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Çokum biz sizlerden, Adem Aleyhisselam'dan tatip ta kıyamet gününe kadar aralıktaki sizlerinin içinde tügen halak olan kişilerin özünü bilimiz ve yaşavatkan hazır muş saatte mevcut saatin özde tirik oğullarını bilimiz ve bunun kin kıyametçi kelganlarının özünü hemen biz bilimiz. وإن ربك هو يحشرهم للحساب والجزاء إنه حكيم في تدبيره عليم لا يخفى عليه شيء. Çokum perverdigarın olsa bütün o Adem ve Adem evlatlarının hemmisini kandak kılıdı hesap ve ceza için onu toplaydı. Çokum bu perverdigarın olsa özünün tedbirden ait puxtudur, hikmetlik çıkıcıdır. Bu zat üçün hiç qandaq bir məxfi qılğıcı, məxfi qılmaydı. Hiç qandaq bir narsa məxfi qılmaydı. وَلَقَدْ خَلَقْنَا آدَمَ مِنْ طِينٍ يَابِسٍ إِذَا نُقِرَ عَلَيْهِ سُمِعَ لَهُ صَوْتٌ وَهَذَا الطِّينُ الْيَابِسُ مِنْ طِينٍ أَسْوَدَ مُتَغَيِّرٍ لَوْنُهُ وَرِيحُهُ مِنْ طُولِ مَكْسِهِ. Biz Adem Aleyhisselam'ı nemedin? Min tînin yabis, kuruk laydan yarattık. Kaçan bu kuruk layga bir çekilse, parmakla çekilse, enin bir avaz kılgan, yani bir mendakşı nemedin kuruk laydan yarattık. Bu kuruk lay, yani kapkar laydan ki, onunki rengi, onun puruğu özgürlük etken. Bu layna ne kadar uzak tuğallıgıdan, Muşundaq rengilen puruğumu üzülüp ketken kapkar layını yarattık. Adem Aleyhisselam deydi. Ve halakna ebel cinni ve huve iblisu min qabli halqi Adem'e min narin şedidetil harareti la dukhana laha. Ama cinlerinin boğusuğun iblis kelsek biz bu iblisni Adem Aleyhisselam yaratıştan burun iblisni yarattık. Nimeden? Bu nait min narin
şedidetil harareti bir otdinki harareti en yukarı derece olan bir otdinki ısı olmagan. Yani tumansız otdin yarattık deydi. Adem Aleyhisselam ne kapkara şunda bir layının üzdün. Onun rengi pırığı özülüp ketken karlaydı yarattık. İblis bu ne? Biz Adem Aleyhisselam'ı yaratış için burunço tumansız otdin şunu yarattık deydi. واذكر أيها الرسول حين قال ربك للملائكة إني خالق إنسانا من طين يابس وهذا الطين اليابس من طين أسود متغير اللون أسلم Ey Peygamber Aleyhisselam Perverdigarın perişteler için şuna de ki çukum men kuruk laydın insan yaratkuçu ben dedi. Bu kuruk ketken bu lay şunda rengi özgürüp ketken kapkar laydın boğan laydı. Muşul laydın men Adem yaptım men dedi. Bu ne asligim? فإذا سويته وأكملت صورته ونفخت فيه الروح فخروا له ساجدين سجود تحية وتكريم لا سجود عبادة. Biz bu Adem'in özüne ravrus bir Adem sürtüge bir tüptüz ravrus mükemmel kılıvidik. Onun sürtünü tuluk kılıvidik. Onaga bizim ruhimizin pülüydük. Demek bu Adem şekli kirdi resmi. O vakitte o melekler bu Adem için hemmisi ulanı çoğu salam secdesi var. Hürmet secdesi kılışkı başladı. Hemmisi yekecek kıldı. Ama ibadet secdesi demez, hürmet secdesi demez. Fasacedel فسجد الملائكة كلهم أجمعون كما أمرهم ربهم لم يمتنع منهم أحد لكن إبليس امتنع أن يسجد لآدم مع الملائكة الساجدين. Bunun da periştelerin hemmisi birdek şu anda secde kıldı Adem Aleyhisselam'a. Lekin Allah Subhanahu wa Taala buyurgandaklar. Ulardan hiçbirisi başlatmadı. Lekin iblis bu Adem Aleyhisselam'a malaikler bilen birdek şular bilen bir septe secde kılıştın başlattı. Nima uchun deganda ham bu o'ziniki shu shayton bu irqchiligini mishadin irqchilik urg'unchasida bu yer sharida. Men bo'lsam nima yaratildim narsamumdin. Bu olsa hamma emasmumdin. Bu odam qop-qora, uni purab ketgan, uzoq turishlar, rangi o'zgarib ketgan, laydi yaratilgan bo'lsa, men bo'lsam sup-suzuk istagan narsa aralasholmagan suzuk o't yaratilgan bo'lsam, mening irqim manadin, odamning irqi anadin degandek, bu irqchilik urug'ini bu dunyoda shayton dastidan shu mushtlashgan. Amaliyotda bu lay bilan o't ikkisining qaysining foydasi jiq, qaysining foydasi oz, qaysi bak zararlik, bu uni hisoblashmaganda. Lay bo'lsa nurg'un ziraatni undirdi. Biz yeb ichayotgan o'simlik, har xil yeşillarni uni undirdi. Nurg'un masalan hayvonotlarning go'shtini yeymiz, sutidan foydalanamiz va nurg'un bizga sunug'dak narsani sunudi. Nurg'un biz yeyotgan, ichayotgan narsamizni. Bizim yeyotgan donliq mahsulotlar deymiz. Nurg'un yemek-içmek, mevega aloqador narsa deymiz. Hammasi shu laydan yutib chiqadi. Demak, layning foydasi nima bu? Shayton uni lay deb yaratmagan bilan ama bu tumansız ot judusu ot bağıl yanımızda bu vakit normallik olsa ot bir nimet. Eğer normalden eşip ketimi bu bir nimet, bu bir azap, bu bir halaketçilik. Bu ot bununki bir veyran kuvvetçi bir madde ekanligini şeytan onunla hesaplaşıp bakmay. Muşada ırkçılık dünyadaki unsuriyetçilik urgunu çekiş için benim maddem onundan insanın bunun dep mene dep bunun için jinchi chiqib boshladi. Xo'sh, endi va in min shay'in illa indana xazainuh degan bu oyatning o'zida
Bunun da bu istiar temsiliye hem bah. İstiar temsiliye. Allah subhanahu wa ta'ala ne demek? Bendilerge payda kılıdığan rızıklardan ve nurgun yaxşılıklardan arzak, hayrat amına. Cekko buna arzak türecek, hayrat buna mı türlürecek? Bendiler paydalıgan nesine man bakacak. Allah subhanahu wa ta'ala bunu çoğu maddi bir sınırga hazine, bir xil isklatlarga teşvik kıldı buna. Maddi bir hazinelerge ki enangda çoğu mesela nurgun malmata saklanıdığan çoğun bir ambardek bir narsa okşaydı. Neyim için degende bu bununki Allah'ınki bu nemisiga kudretninki mutlak ekanligi, şundaq keng kuşada ekanligi, bu ambarning mu naiti keng bo'lganligi, mushundaki bir ma'lum ozgina bir o'rtaqlikni uqtusning jahtidan bu yerdagi bu bandlar rizq nimani bandlar arzaq hayratdan iborat bu paylangan narsani o'zuncha moddiy bir xazayni o'xshatdi. Buningda istiar tamsiliy va taxyiliy mabo deyiladi. İstiar taxyiliy deb bir istiar va uningda u qanday desa mushabbahun bihning lozimlarini mushabbahga isbot qilish. Bu qachon desa mushabbah hazb qilinib ketgandan keyin. Mana bir istiarali bor. Masalan, balog'at qoidalarida bor. Va izal maniyatu anshabat azbaraha. Nima oxiri. Va izal maniyatu anshabat azbaraha kulla tamimin la tanfa'u deb mana bir she'r bor. Ölüm qachon o'zining tirnoqlarining o'zini sanchsa, ha, وإذا المنية أنشبت أزبارها البيت كل تميمة لا تنفع degandek. O vaqtda har qanday tumaning sen o tumaning pay so'maydiganligini topsan degandek. Buning o'zini istiara taxyili deyildi. Shuni o'zini istiara taxyili bo'ladi. Taxyiliya bor. Bu yerning o'zi masalan sabo degan yirtqich hayvon buni hazb qilinib ketdi. Bu mushabbahun bitti. Nemiço maniye yani bir ölüm demekçi de ölüm. Bu ölüm müşebbeh oldu. Müşebbehun bir mahzup oldu ki olsa sabo yırtmış hayvan. Bununki mesela ezbar, enşebetil ezbar ya ki şu enşebetil ezbaruha, enşebet ezbaruha diyen bu nemininki sabu'ninki lavazımlardı. Yırtmış hayvanın lavazımları. Bunu ezbunub ketkendan keyin buni bu mushabbahga isbot qildik. Bunun o'zi shundoq nimani xiyol qildi-da, mushabbahun bihninki bu muxotabning zakirsida, zehnida borlig'ini xiyol qildi. Bu ajrim buni istara taxiliya deganlar. Bu istara taxiliya asosan istara makniyaga o'xshab qoladi shunga yaqin. Xo'sh, darsimiz bugun shularga kifoyalimiz davomi Alloh xohlasa ayt bo'ladi. Va axiru davana alhamdulillahi robbil alamin.